Assalomu alaykum hamma, xayrli kun, boshlangan kuningiz barakotli bo'lsin. Bugun Cobalt avtomobili yozgan apparaturaga yig'ganmiz. O'shani ko'rsatmoqchiman. Bu yerda mikrofon. Pioneer mikrofon turibdi. Agar xabaringiz bo'lsa, ko'rgan bo'lsangiz, mana unaqa telefon qisadigan, ichidan narsasi chiqadigan mikrofon chiqqan Pioneerda bir orada. O'sha mikrofondan turgan ekan, shunga uladik, nastroyka qildik, mana hozir telefonni qisib qo'ydik. Ko'rsatish uchun. Bu o'zi ichkarimda kirib ketar ekan. Xullas shunaqa funksiyasi bor. Hozir mikrofonni orqasidan fat pulchenerlar bu bo'lgan, уже ulan bo'lgan, nastroyka ham qilib oldik, prosta nimalar qo'ydik, qanaqa bo'ldi, deb ko'rsatish uchun. Video qo'yma. Xo'p, bu yoqqa bo'ldi, bir to'la projektor qo'yibdi. Mana mamitga IMP brendidan 4 ta kanalli usvetil qo'yildi. Bu usvetilimizga 4 ta kanaliga ma'lumcha bir 70-80 watt bersa kerak taxminan, lekin pokazaniyasida bo'ladi, ko'p ko'rsatib turadi. Xo'p, shu 4 ta kanalga bu usvetilni qo'ydik. 4 ta kanal RSA kabellar bilan ulandi. Yaxshi simlardan o'tkizdik. Usvetilni mana shu yerga joylashdi. Bu yerda ko'rasizlar, mana ancha joyi bor. Kattaroq usvetilni ham sig'adi. Cobaltda agar usvetil sizningantiga sig'maydigan razmerda bo'lsa, bu uzunchoqroq ekan ozgina. O'zi kichkinayu, lekin uzunchoqroq. Agar sal kaltiroq bo'lganda, bunaqasiga kattaroq bo'lganda ham sig'urar. Shunga bu yoqqa qo'yish ma'qul topib, mana shu yoqqa qo'ydik. Usvetilni nastroyka qildik. Xo'p, mashinamizni tomi 4 ta eshigi polniy shumizolyatsiya qilib berildi. Birinchidan o'sha muzikani kachistvasiga, ikkinchidan o'zi eshigini o'zi shunki bo'lgandan keyin yaxshi bo'ladi. Cobaltdan bilasizlar, o'zi konserv bankiga o'xshagan bo'ladi. Endi kolonkada keladigan bo'lsak, oldiga xo'p, Alpine brendidan kolonka qo'yildi. Bu kolonkamizni dvux komponentli chetiga mana podiumlar qo'yib, radno joyiga qotirganmiz. Pishalkasiga spetsialni podiumlar bilan qo'yilgan mana. Mamlakatdan ishini yopganimizda направлениясы bo'lib turadi. Buni ozgina mana qa. O'zini ham regulyovka qilib bo'ladi. Pishalkan ichidagi alohida aylanadi mana. O'shani hisobiga nimandoroq qilib qo'ysak, to'g'ri akustika bo'ladi ishini yopganda. Mana taxminan mana shunaqa qo'yiladi. Xullas mana shunaqa ko'rinishda bo'ldi. Hozir ishini yopdan ko'rsataman. Mana ishini yopganimizda mana shunaqa ko'rinishda turibdi. Hozir obshivka bo'lsa, mana bitta bunda yopiladi mana. Mana shuni olib turaman. Bu yoq tarafimizda obshivka bor, bu yoqni sizlarga ko'rsatib qo'ya qolaman. Qani. Hop. Turishi. Bu prямой направление bo'lmasi uchun mana bunaqa qo'yiladi. Ozgina tepaga qaratib, mana o'shanda to'g'ri chiqaradi muzikamiz. Ko'rinish akkuratni chiqqan, podiummi. Shu направлениеni sal teboroq qaratib, undan ham yaxshi bo'ladi, xudo xolasa. Keyingilarda mana shunaqa bo'ldi. Orqaga ham xuddi shu kolonkamizni kayaksalnisini qo'yganmiz. Eshikning shunkasi 3 ta sloy bo'lgan. Eshikning ichida 2-chi sloy bor. Termoizolyatsiya birdan kelgan. Bunimizda 3-chi sloy bo'ldi. Obshivkaning o'zida zvuk izolyatsiya ham bor. Ularni ham hozir ko'rsataman. Mana chetiga yopishtirilgani o'sha falgali skotch bor. Ichida ipli, o'shanisidan yopishtirganmiz. Bu nima deydi? Mamlaqa joylari yirtilib ochilib ketmasligi uchun birinchidan o'sha berib turadi. Vaqt davomida i undan tashqari hop, muzikamizni o'chirib tura qolamiz. Undan tashqari ham chiroyli bo'lib turadi, mana qaranglar. Yo'dan ko'ra ancha akkuratni bo'lib turibdi. Chetlarini ajratib turibdi. Orqa eshigimizdagi kolonkamiz ham shu seriyadan kayaksalning mashina o'zining sherigi. Pishalkasi xuddi shunaqa, faqat o'ziga o'rnatilgan. Kolonkani sifati yaxshi, materiallari spetsialni qanaqadir texnologiyada ishlangan material. Chetida rezinasi ham oddiy dumaloq qo'yilmagandek qanaqadir ribristik qilib qo'yilgan. Menimcha bu dizayn rol o'ynasa kerak va muzikani o'ynashda farqi bo'lmaydi. Xo'p, hozir kolonkani o'zini yechilgan holatda ham bitta ko'rsataman. Mana kolonkamiz ana. O'zini ham bitta ko'rsatib qo'ya qolay, yechilgan holatda. Xo'p, orqa tarafi mana bunaqa. S65K modeli. Bu dux komponentkasi. Mana. Yaponski brend, zavod Xitoyda, har doimgidek. Hamma narsani brend qattiki bo'lsa ham, hozir zavod Xitoyda, Xitoyda chiqyapti. Buni menimcha hamma biladi, tushuntirib o'tirish ham shart emas. Oddiy misol, mashinalar ham Mercedes bo'lsa ham Xitoyda chiqyapti. O'shanga kachistvaga ta'sir qilmaydi, chunki shu brendni o'zini mahsuloti bu original. Bu yoqda mana orqa kolonkasi. Orqa kolonkasi ham xuddi shunaqa tuzilgan, faqat
peshalkasi o'zida yo orqasiga peshalkani filtrini qo'yib yuborilgan. Mana mana bu bitta, ikkita peshalka uchun filtr bu. Hop, mana. Bu galonkamiz ham. Bu S65 Casio K degani shu komponentning degani. Menimcha, hop, mana mashinaq galonka 4 ohmli. Buni nominalni mo'shnisini ham yozmagan orqaga. Taxminan nominalni mo'shnisi 60 nominaldagi galonka bu. Mamlaqa podiumlar bilan qo'ydik eshigiga spetsialni. Buni arzonroq seriyalari ham bor, misol uchun mamma galonkalardan ko'ra bu hozirgi galonkalarimiz sal qimmatroq hisoblanadi. Endi muzikani bitta qo'yib baland qilamiz. Muzikamizni oxirigacha ko'targanda ham kachitvasi o'zgarmaydigan qilib nastroyka qilib qo'ydik. YouTube'da mana shu muzikani qo'yaman chunki shu muzikaga anaqa yo'q. Yo'lmasa boshqa yaxshiroq treklarni qo'ysam bo'ladi. Blokka tushirib qo'yibdi. Shuning uchun mana shu muzikani chiqarish ham yomon emas. I YouTube'ga qo'ysak bo'ladi. Bas ham zo'r. O'ziga yarasha. Mamta yo'qkan bas sezonmi? Abshib yo'q puliga istirohat sezuradi. Pasaytirish noqulay ekan. Qaraylar, bittalar bosish kerak ekan. O'shab tursang mut bo'lar ekan. Xo'p, rulga pul qo'yib olish kerak iloji bo'lsa. Xo'p, mashinamiz tayyor, xudo xolasa. Mashinani ichiga o'tirganda, bunday qaraganda hammasi zavod suyida turadi. Faqat shu peshalkani qo'yib qo'yganimiz ajralib turadi, lekin umumiy ko'rinish radnoyga o'xshab turadi. Maytakondan boshqa. Lekin muzikani chiqarishi juda ham boshqacha bo'ldi. Chiroyli. Usetilimiz shunday usetil IMP firmasiniki. Agar sal noto'g'ri nastroyka qilinsa yoki sal noto'g'ri sim tashlansa, sразу fon chiqib qoladi usetildan. Hozir bizani holatda, lekin u muammo bo'lmadi. Imkon qadar harakat qildik, shu muammo bo'lmasligi. Mashinani ichida o'tirganimizda muzikani past qilib qo'ysak ham, mashina zavod o'tirganda ham fon xudo xolasi yo'q. Ziqib turadi yoki pisillab turadi, bilsangiz, o'sha narsalarni yo'qotdik xudo xolasi. Shunga qanaqa mashina bo'lishidan qat'iy nazar, qanaqa muzika yig'ish kerak bo'lsa murojaat qilasizlar, xudo xolasa sizlarga ham o'zingizlarning xohishingizga, fikrlaringizga qarab chiroyli qilib berib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, kuzatishda davom etinglar. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, kommentariyaga fikr yozishni unutmanglar. Hammangizga rahmat.